Aziz yoshlar, yoshlar diqqatiga. 24-iyun kuni soat 19:00 da Bog'ot tumani istirohat bog'ida yoshlar oyligi gala konsert dasturi bo'lib o'tadi. Konsert dasturimizda siz sevgan xush ovoz san'atkorlar ishtirok etishadi va bir-biridan qiziqarli shoular bo'lib o'tadi. Barchangizni kutib qolamiz. Konsert dasturlarimiz mutlaqo bepul. Konsertda siz bilan birga estradamizning eng yorqin yulduzlari birga bo'lishadi. Ko'rsaksan ey, ko'rsaksan ey, lablaring buracaksan ey.